Video konferansiya aloqa rejimida o'tkazish haqida lozim topdi. Sherobod tumanlararo fuqarolik suddan, jinoyat ishlari bo'yicha Boysun tuman suddan hamda Surxondaryo viloyat suddan jabrlanuvchilar video konferansiya aloqa rejimida ishtirok etadi. O'tgan sud majlisida Jinoyat protsessual kodeksining 443 moddasi talablari bo'yicha yozma dalillarini tekshirgandik. Himoyachi, ya'ni sudlanuvchining himoyachisi davlat Umidagat iltimosnomasiga asosan, og'zaki ravishda sud hay'atiga bildirgan iltimosnomasiga asosan, Sattoriy Otabek bilan To'rayev Ochim o'rtasidagi so'zlashuvlarni qo'yib eshitish so'ralgandi. Marhamat, Imrod aka. Bu çok, bana prokuratörler, komşudaki tıklatmanın bol, bu da bir şey, bu da
Asal kodeksi 248. maddasi talab bo'yicha taraflarda sud tergovini tamomlash yuzasidan qo'shimcha iltimosnomalar bo'lmasa sud tergovini tamom bo'lgan deb e'lon qilamiz. Davlat ayblovini qo'llovchi prokuror Marhamat Razikov mazkur jinoyat yuzasidan muzokara
sözünüzü bayan etsiniz. Hurmatli sudlov hay'ati, protsess qatnashchilari, bugun sizlar bilan birga birinchi bor instansiya sudida Sattoriy Otabekka nisbatan bo'lgan jinoyat ishini sud tergovini yakunlab, muzokara bosqichiga yetib keldik. Endi ushbu jinoyat ishi bo'yicha sud protsessi to'liq oshkora tarzda, qolaversa internet sahifalarida keskin muhokamalarga sabab bo'lgan tarzda bo'lib o'tdi. Mazkur jinoyatchi O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasida mustahkamlangan so'z erkinligiga yoki ommaviy axborot vositalarini erkinligiga yoki blogerlarni faoliyatiga qarshi qaratilgan ish emasligini tushunishini istardi. Shaxs dunyoga keladi, hayot faoliyati davomida minglab kerak bo'lsa millionlab harakat amalga oshiradi. Shu harakatlar kundalik, kim uchundir ijobiy, kim uchundir salbiy, yana kim uchun savobli bo'lishi mumkin. Lekin ushbu jinoyat ishi esa Sattoriyga dastlabki tergov organi tomonidan ayblov e'lon qilingan 8tagina holatda ushbu tergov harakatlarida jinoyat tarkibi bor yoki yo'qligi haqidagi haqiqatni aniqlashga qaratilgan jarayon ekanligini ta'kidlamoqchiman. Jinoyat ishi blogerlik faoliyati bilan bog'liq bo'lganligi uchun ushbu holat milliy qonunchiligimizda qay tarzda mustahkamlanganligiga e'tibor qaratsak. O'zbekiston Respublikasining 11-dekabr 2003 yildagi axborotlashtirish to'g'risidagi qonunning 3-chi moddasida bloger tushunchasiga ta'rif berilgan bo'lib, qonunga ko'ra bloger internet jahon axborot tarmog'idagi o'z veb-saytiga va yoki veb-sayt sahifasiga hamma erkin foydalanishi mumkin bo'lgan ijtimoiy, siyosiy, ijtimoiy, iqtisodiy va boshqa xususiyatga ega axborotni joylashtiruvchi, shu jumladan axborotdan foydalanuvchilar tomonidan ushbu axborotni muhokama qilish uchun joylashtiruvchi jismoniy shaxs ekanligi ta'kidlangan. Sattoriyning internet sahifasida ochgan veb-sayti ham yuqoridagi qonun normasiga to'g'ri keladi. Lekin mazkur qonun normasining 12.1 moddasida hamma erkin foydalanishi mumkin bo'lgan axborotni internet tarmog'iga joylashtiruvchi shaxsga majburiyat yuklatilgan bo'lib, unga ko'ra endi bu bir necha nimalar majburiyatlar yuklatilgan, bizga taalluqli joyini aytib o'taman. Fuqarolarning shani va qadr-qimmatiga yoki ishchanlik obro'siga putur yetkazuvchi, ularni shaxsiy hayotiga aralashishga yo'l qo'yuvchi axborotni tarqatish qonunga muvofiq jinoiy javobgarlik va boshqa javobgarlikka sabab bo'ladigan o'zga harakatlarni sodir etish maqsadlarida foydalanishga yo'l qo'ymasligi shartligi belgilab o'tgan. Veb-saytning va veb-sayt sahifasining yoki boshqa axborot resursining egasi, shu jumladan bloger degan hamma erkin foydalanishi mumkin bo'lgan axborot joylashtiriladigan internet jahon axborot tarmog'idagi o'z veb-saytiga yoki boshqa boshqa axborot resursiga hamma erkin foydalanishi mumkin bo'lgan axborot joylashtirilguniga qadar, ya'ni joylashtirilganiga qadar uning to'g'riligini tekshirishi, shuningdek joylashtirilgan axborotning noto'g'riligi aniqlangan taqdirda uni darhol o'chirib tashlashi shartligi belgilab o'tilgan. Endi bu hozirgi aytayotgan abzas norma 2021-yil 30 martda kiritildi, lekin undan oldin ham bu jinoyat ishidagi holatda bo'lgan vaqtda ham ushbu qonun normalari qaysidir ma'noda bor bo'lgan. Endi hammamiz internetni kuzatib boramiz. Biror maqola yoki videorolik e'lon qilinsa, o'sha sahifada e'tirof etilgan shaxsni taniydimi yoki tanimaydimi, xayoliga kelgan fikri bilan izoh yozdirib ketadi. Aynan shu izoh keyinchalik kimning intirishani va qadr-qimmatini boshqalar oldida kamsitilishiga sabab bo'ladi. Bu narsani yozayotgan odam esa bu holatga bepisandlik yoki e'tiborsizlik bilan munosabatda bo'ladi. Biroq internetda maqola yoki videorolik joylashtirgan jurnalist yoki blogerlar yuqoridagi salbiy holatlarni oldini olish imkoniga ega bo'lsa-da, o'sha izohni o'chirish chorasini ko'rmaydi. Yaqinda o'sha mana hozir aytgan bir qancha o'zgartirishlar kiritildi. Internet jahon tarmog'iga axborot joylashtiruvchi shaxsga majburiyatlar qamrovi ko'paytirib qo'yildi. Lekin ularning huquq manfaatlari qay tarzda amalga oshirish tartibini to'laqonli belgilab bermadi. Bu bilan nima demoqchiman? Axborotlashtirish to'g'risida qonunda majburiyatlar to'g'ri belgilab berilyapti, lekin blogerlarni huquqlari qachon, ular qaysi vaqtda qayerga borib murojaat qilishi mumkin, kimlarga murojaat qilishi mumkin, qay tartibda ma'lumot olishi mumkin, bu qonunda belgilab berilmagan. Endi hozir ommaviy axborot vositalari ishtirok etyapti, hozir kelgusida biz bosh prokuratura orqali bu taklifni beramiz. Ushbu holatda yangitdan blogerlik faoliyati to'g'risida qonunni qabul qilishni taqozo etyapti. Sababi
blogger kim? Tushunchasi bu yerda berilgan bo'lsa, hozir ko'ryapmiz, jurnalist blogger, jurnalist. O'shalar har birtasi alohida keltirib o'tsa, blogger bilan jurnalistni o'rtasidagi farq qanday tarzda amalga oshirsa, ularning huquqlari, mana bu yerda majburiyatlari ko'paytirib qo'yilgan, lekin huquqlari belgilab berilmagan. O'sha blogerlik faoliyat to'g'risida qonunda ushbu holatlarni belgilab bersa, ular qachon huquqlarini amalga oshirishi mumkin, erkinliklarini amalga oshirishi mumkin? Qay tartibda amalga oshirishi mumkin? Bularga qanday tartibda cheklov berilishi mumkin? Yoki blogerlar qayerda ro'yxatda o'tadi? Xohlagan jismoniy shaxs bloger bo'lib ololsa, kimga murojaat qila olishi mumkin? Toifasi qanday? Qanday mansabdor shaxs darajasidagi shaxslarga murojaat qilishi mumkin? Ushbu holatlarda endi buni nimasi ko'p, izoh holati ko'p, lekin o'sha blogerlik faoliyati to'g'risida qonun qabul qilinsa, ularning huquq manfaatlarini ta'minlab bersa, yanada ushbu ijtimoiy munosabatlarni tartibga solishda bir yaxshiroq holat bo'lib kelardi deb hisoblaymiz. Endi ayblov yuzasidan to'xtasak. Sattoriy birinchi ayblov bo'yicha qo'yilgan. Sattoriy 2020 yil iyun oyida Termiz Eco Express MCJ rahbari Shopulatovdan tovlamachilik yo'li bilan aslida narxi qimmatroq bo'lsa-da, bitta 2 xonali va bitta 3 xonali uyni 234 million so'm evaziga egallab olgani bo'yicha ayblov e'lon qilingan. Ish hujjatlariga ko'ra, Sattoriy yashab kelgan Termiz shahar Salomatlik, sobiq Chalishova ko'chasi, birinchi onasi Islomova egaligida bo'lgan. Ya'ni Islomova bilan birgalikda o'sha uyda yashab kelgan. Mazkur turar joy hududi va unga tutash bo'lgan hududlarda dasturga asosan ko'p qavatli uylar qurilishi munosabati bilan 2018 yilda mahalliy davlat hokimiyati tomonidan buzilgan. Buni tergovda, sud tergovlarida ham aytib o'tishdi. To'g'ri, buzilgan mulk uchun tegishli tartibda mulkning bozor qiymatidan kelib chiqib narxi to'lanishi kerak. Biroq ushbu uyning buzilishi harakatidan sal oldin 25 fevral 2016 yilda mazkur uyning bir qismi 10 metr kvadrat va hojatxona hammom 17.9 metr kvadrat jami 28 metr kvadratli binoni Sattoriy Sitoraga turar joy sifatida hadya qilingan. O'sha uy buzilishidan oldin O'zbekiston Respublikasi Uy-joy kodeksining 9-chi moddasida fuqarolarning doimiy yashashiga mo'ljallangan, belgilangan sanitariya, yong'inga qarshi texnik talablarga javob beradigan, shuningdek belgilangan tartibda maxsus uylar sifatida foydalanishga mo'ljallangan joylar turar joy deb hisoblanishi qayd etilgan mazkur qonun normasida. Biroq ish hujjatlariga qaraganda Sattoriy Sitoraga uy-joy sifatida hadya qilingan turar joy yuqorida qonun normasiga umuman javob bermagan. Qolaversa Sattoriy Sitoraning o'zi ham ushbu turar joyda 2018 yil, ya'ni buzilgunga qadar binoda yashagan. Ushbu holatni jinoyat ishida to'plangan uy-joyga oid hujjatlar va ilova rasmlarda ko'rinishi mumkin. Ya'ni jinoyat ishining 2-jild 45-chi betlarida bu uy-joyda o'sha 2018 yil buzilishidan oldingi holatlari rasmga tushirib qo'yilgan. Bundan tashqari ushbu turar joy hadya qilingan vaqtda 2 million 230 ming so'mga baholangan. E'tibor bering, 2 million 230 ming so'mga. O'sha vaqtda eng kam ish haqi miqdori 130 ming 240 so'm bo'lgan. Ha, uy-joy buzilishga tushgan vaqt, ya'ni 2018 yilda 184 ming 300 so'm bo'lgan. Agarda Sattoriy Sitoraga berilgan binoni narxi 2 yil ichida 2 barobar qimmatlashgan taqdirda ham hadya qilingan binoni narxi 4.5 million so'm bo'lar edi. Lekin ushbu bino uchun tuman hokimligi tomonidan 36 million so'm kompensatsiya puli to'lab berilgan. 36 million so'm. Aynan ushbu 4.5 million so'mga baholangan bino uchun, ya'ni turar joyda bu noto'g'ri topilgan. Hozir mulk egasi tomonidan tuman hokimligidan yangi qurilgan uy joy so'ralgan. Yangi qurilgan uy joy. Bu turar joy deb topish uchun, ya'ni yotoqxonani, hammomni, hojatxonani turar joy deb topish uchun u yerda odam yashash kerak. Ya'ni ovqatlanish kerak, o'tirib, yotib uxlash kerak, boshqa holat qilish kerak. Lekin nimagadir o'sha yerda hojatxona hammom yon uyning bir qismini 28 metr kvadratni turar joy deb topildi. Bu holat ko'p endi mana misol uchun uylar buzilayotgan odamlar u yerda propiska qo'yilib, boshqa holatlar endi bu yerda turar joy deb topilishiga e'tibor berishlari so'raydi. Mazkur holatda sudlov hay'ati masalxonaga kirganda alohida e'tibor berishini so'raladi ayblov tomonidan. Endi ayblov epizodiga kelsak, mazkur epizod bo'yicha Sattoriyning aybi bor deb hisoblaydi va quyidagilarga ko'ra uni dalillarga ko'ra isbotlangan deb hisoblaydi. Jabrlanuvchi Shopulatovning suddagi va dastlabki tergovdagi Sattoriy uning oldiga kelib 234 million so'm evaziga ikkita uy,
Jumladan ikinci qavatdan, 6-chi uydan bitta 2 xonali va bitta 3 xonali uy berishini talab qilganligi. Unga u aytgan pulga bitta uy ham bera olmasligini bildirganida, yonidan telefon chiqarib videoga ola boshlagan. O'zi tomonidan qurilish ishlarini amalga oshirayotgan obyektdagi kamchiliklarni kelajakda internetda chiqarib yuborishi va natijada ushbu kamchiliklar tufayli tekshirishlar boshlandi. Uni javobgarlikka tortishini aytib qo'rqitgan. Bundan tashqari uyining deraza tokchasidagi turniket, 4 dona silikon, 2 dona skotch, bitta chelak emulsiya, 1 dona deraza oynasi. Umuman jami usta haqi bilan 300 ming so'mga yaqin xarajat qilgan degan ko'rsatuvdi. Yuzlashtirish tergov harakatidagi Termiz shahar hokimi Xudoyberdiyev Sattoriyga 2 uy bergin deb talab qo'ymaganligi, ya'ni shopolat tomonidan aytgan ko'rsatuvdi. Xudoyberdiyev Sattoriy bilan uchrashib, uylarini sotmoqchi bo'lsang, mijoz sifatida Sattoriy bilan gaplashib ko'r degan. Biroq aynan Sattoriyga internetda shamanda qilib javobgar qidirib yuborishdan qo'rqib, 234 million so'm puli evaziga unga 2 uyni oldi sotish shartnomasi bilan sotganligi haqidagi ko'rsatuv bilan. Shuningdek, Xudoyberdiyevning suddagi va dastlabki tergovdagi Sattoriy 4-oktyabr 2018 yilda tuzilgan kelishuv bitimini o'zgartirib berishini, ya'ni xabarlar bor, 2018 yilda tuzilgan kelishuv bitimiga ko'ra, bu Shopolatovdan oldin boshqa bir quruvchidan 2 uy olingan, unda bitta 1 xonali, bitta 2 xonali uy olingan, 4-chi qavatda bo'lgan. O'sha uyda aytuvchi Surxondaryo viloyat suddan qatnashayotgan jabrlanuvchilar agar imkoniyat bo'lsa, bizga ham ovozni qo'shib qo'yingizlar, eshitaylik, nima bo'layotganini deyishyapti. Agar imkoniyat bo'lsa. Rahmat, ovozni qo'shilgan, marhamat. Eshitilyaptimi? Endi eshitilyapti. Rahmat, davom ettiring. 2 uy berilgan, o'sha 1 xonali, keyin bitta 2 xonali. Keyin o'sha uydan keyin ushbu uylar rasmiy ushbu uylarga Sattoriy tomonidan e'tiroz bildirilganidan so'ng, unga ko'chaning bu betidan va o'sha Shopolat tomonidan qurilayotgan uydan bitta 2 xonali, bitta 3 xonali uy olib berishni va ushbu uylarni rasmiylashtirib berishni talab qildi. Unga kelishuv bitimida 1 xonali va 2 xonali uy ko'rsatilganligi, hozirgi talab qilayotgan uyi 2 va 3 xonali uylar ekanligi, o'rtadagi farqi summa juda katta miqdorda ekanligi, ushbu uylar qimmat turishligi, ularni sotib olishga 234 million so'mlik kompensatsiya yetmasligini, qolgan pulni to'lashga qurbi yetmasligini so'raganda, qolgan pulni hokimiyat va qurilish tashkiloti to'lab bersin. Agar to'lashdan bosh tortadigan bo'lsangiz, sizning ham qurilish tashkilotining ham yetarlicha kamchiliklari bor. Agar ularning barchasi to'g'risida ijtimoiy tarmoqlarga videorolik tayyorlab tarqatib yuboraman degan shahar hokimining shaniga dog' turuvchi gaplarni aytib tahdid qila boshladi. U Xudoyberdiyev ko'rsatuvini o'qib beribman. Uning bloger ekanligi hamda ijtimoiy tarmoqlarda ko'pgina tarafdorlari borligi, har kuni shahardagi kamchiliklar to'g'risida ijtimoiy tarmoqlarda bong urishi, oxir-oqibat mening obro'yimga putur yetkazish mumkinligini o'ylab, unga agar shu uyni hal qilib bersam, tinch qo'yasanmi dedim. U menga shu uyni hal qilib bersangiz, Termiz shahar hokimi bilan bog'liq negativlarni ijtimoiy tarmoqlarga chiqarmayman deb va'da bergandi. Shuningdek, yuzlashtirish tergov harakatida Sattoriyga 2 uy bergin deb Shopolatovga talab qo'ymaganligi, Shopolat bilan uchrashib uylarni sotmoqchi bo'lsang, mijoz sifatida Sattoriy bilan uchrashib ko'r. Biroq 234 million so'm evaziga Sattoriyga 2 uyni olib sotish shartnomasi qilib berish haqida Shopolatovni majburlamaganman degan ko'rsatuv bilan shu isbotlangan deb hisoblaymiz. Bundan tashqari jinoyat ishiga tikilgan uy-joyga oid hujjatlar, oldi sotish shartnomalari, arizalar, tilxatlar va ayblov epizodiga taalluqli guvohlarning ko'rsatuvi bilan o'z isbotini topgan deb hisoblaymiz. Endi shu jarayonda ko'rdilaring, mana Xudoyberdiyev bilan Sattoriy o'rtasida so'zlashib, o'sha yerda aytayapti. Isroil Bo'riyev aytayapti. Mana aprel oyida xatni olgan bo'lsangiz, deyapti. Bu yerda deydi, mana masalan hal qilib berilmadi, deyapti. Siz deyapti, bir mush bilan deyapti, meni tadbirkorlik faoliyatimga qarshilik ko'rsatayotgan tadbirkorni faoliyatini qarshiligini sindirishingizdi. Uni faoliyat nimasiga meni qarshiligi ko'rsatishiga to'xtatishingizni aytdingiz, lekin bu narsalar amalga oshmadi, deyapti. Mana deyapti, men sizni deyapti, nomingizni umuman aytganim, nomingizni internetda zikr etganim ham yo'q, deyapti. Bu gaplar o'zi ko'ryapsizmi, oldindan aytmasdan kelyapman degan ma'noda tahdidli gaplar. Ushbu holatlardan sizlar hayotiga e'tibor berishini va tanqidiy baho berishini so'raymiz. Bundan tashqari
O'zbekiston Respublikasi Fuqarolik kodeksining 123-moddasida aldash, zo'rlik, qo'rqitish bir taraf vakilining ikkinchi taraf bilan yomon niyatda kelish ta'sirida tuzilgan bitim, shuningdek fuqaro og'ir holatlar yuz berishi tufayli o'zi uchun o'ta noqulay shartlar bilan tuzishga majbur bo'lgan, ikkinchi taraf esa foydalanib qolgan bitim jabrlanuvchining da'vosi bo'yicha sud tomonidan haqiqiy emas deb topilishi qayd etilgan. Mazkur holatda Sattoriy bilan Shopulat tomonidan tuzilgan Termiz shahar Istiqlol ko'chasidagi yangi qurilgan 6-uyning 2-qavatidan bitta 2 xonali 42-chi xonadonni va bitta 3 xonali 44-chi xonadon yuzasidan 2020 yil 2 yilda imzolangan oldi sotish shartnomasini haqiqiy emas deb topishni lozim deb hisoblaymiz. Endi 2018 yilda tuzilgan kelishuv bitimida u boshqa tadbirkor. O'shanda shahar hokimiyati va Islom va Hidolat va Sattoriy Sitori o'rtasi va quruvchi o'rtasida 3 tomonlama kelishuv tuzilgan. Ya'niki, kelishuv bitimida u nima tadbirkor rozi bo'lgan. O'shanda senga uy beraman deb. Lekin mana bizda ayblov epizodi qo'yilayotgan kelishuv bitimida, u yerda kelishuv bitimini qarasangiz, tadbirkor men uyimdagi berishga roziman deb kelishuv bitimida imzo qo'ymagan. Faqat shahar hokimiyati bilan Sattoriy Otabek o'rtasida kelishuv bitimi tuzilgan. Bu yerda tadbirkordan roziligi ham olinmagan. Tadbirkor u uy qurgan, katta dom qurgan, o'zining roziligisiz uy egallab ketilyapti. Bu yerda shahar hokimiyati to'lab bersin degan bandi ham yo'q, bu yerda. Kelishuv bitimida. Keyin o'tgan safar mana meni uyimni qaytarib berishingizni so'rayman deb jabrlanuvchining o'zi da'vo qildi. Ya'ni pulini qaytarib beraman, mayli, lekin meni uyimni qaytarib berishingizni so'rayman deb sud hay'atiga murojaat qildi. O'sha holatlardan kelib chiqib, ayblov tomoni ushbu oldi sotish shartnomasini Fuqarolik kodeksining 123 va Jinoyat protsessual kodeksining 276 moddasi tartibida ayblov tomoni shuningdek JPKning 279 moddasi tartibida shartnomani haqiqiy emas deb topishingizni so'raymiz. Shuningdek, navbatdagi epizod bo'yicha Narbayevaning o'z xizmat burchini bajarishi bilan bog'liq holda ichki tartib qoidalarini buzgan va pora olish maqsadida fuqaro bilan savdolashib pul talab qilgani haqida uning fuqarolardan 2,5 million so'm pul va 2 kg pista talab qilayotgan poraxo'r rahbar deb videoroliklarni internet ijtimoiy tarmog'iga tarqatganligi epizodi bo'yicha dastlabki tergov organi tomonidan Sattoriy Otabekka Jinoyat kodeksining 139-moddasi 3-qismi AG bandlari bo'yicha ayblov qo'yilgan. Ushbu ayblov bo'yicha ham dastlabki tergovda va sudda to'plangan hujjatlar bilan ayb isbotlangan deb hisoblaymiz, ya'ni quyidagi dalillar majburiy bilan. Birinchi, jabrlanuvchi Narbayevani ko'rsatuv, ya'ni aytayapti u. Fuqaro Vohidovadan nikoh shartnomasini bekor qilish evaziga undan pul talab qilgan holati bo'yicha Denov tuman prokuraturasi tomonidan tekshirilib, natijasi bo'yicha Jinoyat protsessual kodeksining 83 moddasi 2 bandiga asosan jinoyat ish qo'zg'atish rad etilgan. Biroq shunday bo'lsa-da, Sattoriy Otabek tomonidan yana poraxo'r sifatida internet ijtimoiy tarmog'iga videorolik e'lon qilganligi haqidagi ko'rsatuv bilan, shuningdek, sudlanuvchi Sattoriy Otabekning o'zini ham sud tergovida Narbayevaning fuqaro Vohidovadan nikoh shartnomasini bekor qilish evaziga undan pul talab qilgan holati bo'yicha Denov tuman prokuraturasi tomonidan tekshirildi. Natijasi bo'yicha o'sha 83 moddasi 2 bandiga asosan jinoyat ish qo'zg'atish rad etilganidan viloyat prokuraturasi xodimi Alisher Bobomurodov aytganligini, bu holatdan xabari bo'lganligini, shunday bo'lsa-da Davlat xizmatlari agentligi viloyat boshqarmasi boshlig'i Abdumo'min Rahmonov nomiga internet orqali video murojaat yo'llab, Norboyevani pora olishga oid jinoyatni sodir qilib, yana o'sha joyga ishga tiklanishi Davlat xizmatlari agentligi boshqarmasining obro'yiga putur yetkazishi mumkinligi haqida ko'rsatuv tayyorlagan. Ushbu ko'rsatuv diskda ta'lim qilingan. Ya'ni biz aynan so'radik, siz uni prokuratura mana poraxo'rligi bo'yicha o'sha epizod bo'yicha tekshirilganidan xabaringiz bormi deb so'raganimizda, ha, Alisher Bobomurodov aytdi. Demak, jinoyat ishi rad etilgan bo'lsa, uni yana bir marta poraxo'r sifatida chiqarish, bilib turib odamni shanini tuhmat qilish bilan tuhmat qilish deb topilishini ayblov sudlov hay'ati e'tibor berishini so'raymiz. Demak, tergov organi tomonidan agar uning harakatida jinoyat yo'q deb topiladigan bo'lsa, yuqori turuvchi prokurorga murojaat qilish kerak, o'sha dalillarni keltirib, aynimasini qarorini bekor qildirishi kerak edi. Lekin ushbu qaror bir marta bekor qilingan, keyingisida ham yana shu
cinayet tarkibi bo'lmagan sababli cinayetler sol kodeksinin 83 moddasi 2. bandiga so'ng cinayet kodeksi rad etildi. Şimdi bunu verirken, rad etilgenden ki onu parakor sıfatıda ayrılıp bulmayalım. Ayrılıp yeterli bulmagan sababli onun üstü de yani parakor sıfatıda internetge çıkarış, tuhmatdan başka narsa yemez. Bundan taşları Sattori'nin telefonunu gözden geçiriş bayonlaması, internet sahifalarda Sattori tamamından Narbayeva'ya ait işler boyunca toplangan video materyallar, Narbayeva'nın arizası ve onge ilova hüccetler, yüzlaştırış bayonlamalar ve başka dalılar macmuyu bilen üçlü epizod ham ispotlandı deb hisoblaymiz. Biroq Sattori Otabekka nisbatan ushbu epizod bo'yicha dastlabki tergov organi tomonidan Jinoyat kodeksining 140 moddasi 3 qismi A bandi bilan qo'yilgan ayblov ortiqcha malakalangan deb hisoblaydi ayblov tomoni sababli uning aybidan ushbu moddani chiqarishi so'raladi. Erda haqiqatan ham to'g'ri ma'noda poraxo'r tuhmat deb aytayapti, lekin o'tgan safar Narbayevani o'zidan so'raganimizda sizda nima deb haqorat qildi deganda xulqi buzuq, bu ishga yaramaydi degan ko'rsatuvlarni aytgan. Xulqi buzuq degan ko'rsatuv bizlar video roliklarda nima qilganimizda Sattori Otabek tomonidan ishlatilmaganligini, balki Sattori Otabekni video roligidan tagida yozgan Najmiddin Jamoliddinovich degan odam tomonidan shu ma'noda har xil haqoratli so'zlar eshitilgani sababli jinoyat ishining o'sha Najmiddin Jamoliddinovich degan shaxs, ya'ni internetda shunaqa taxallus qo'ygan ekan, o'sha shaxsga nisbatan qismi ajratilgan. Lekin bu bo'yicha ayblov Sattoriyga ortiqcha malakalangan deb hisoblaymiz va undan ushbu moddani ayblovni olib tashlashingizni so'raymiz. Shuningdek, hudud gaz ta'minoti Surxondaryo viloyat filialining shahar va tuman bo'limlaridagi aholiga gaz ballonlari tarqatilishi va boshqa salbiy holatlar yuzasidan tayyorlangan video roliklarni internet ijtimoiy tarmog'iga joylashtirib, oshkor qilish, buning natijasida esa javobgarlikka tortilishi va ishdan bo'shatilishini aytib qo'rqitib, video tasvirlarini internetning ijtimoiy tarmoqlariga tarqatmaslik evaziga Turdiyev O'tkirdan 10,000 AQSh dollarini tovlamachilik yo'li bilan talab qilgan epizodda ham ayblov tomonidan Sattorining harakatlarida Jinoyat kodeksi 165 moddasi 2 qismi A bandi nazarda tutilgan jinoyatni sodir etganligida aybi bor degan xulosaga keladi va quyidagi dalillarni o'z isbotini topgan deb hisoblaydi. Jumladan jabrlanuvchi Turdiyevning Sattori viloyatida hudud gaz idorasi xodimlari tomonidan ish jarayoniga yo'l qo'yilayotgan kamchiliklarni ko'plab video roliklar chiqarib kelganligini, bu holatlar idora faoliyatiga salbiy ta'sir qilganligini, Sattori bilan uchrashib roliklarni internetga chiqarmasligini iltimos qilganida, dastlab kattangiz, ya'ni viloyat hudud gaz filiali boshlig'i Eshpolatov ataganini olib kelsin degandi. Uning bu shartiga rozi bo'lmay, Poyonov Hasan orqali yana shu masalada uchrashganida 10,000 AQSh dollari bersa, roliklarni internetga chiqarmasligini ma'lum qilgani haqida ko'rsatuv bilan isbotlangan. Bundan tashqari, guvoh Poyonov Hasanning ham tergovda, sud tergovida ham kelib ko'rsatuv berdi. Yigitimiz. Hudud gaz Surxondaryo viloyat filiali direktor o'rinbosari Turdiyevning iltimosi uchun Sattori bilan uchrashganligi, o'sha vaqtda unga gaz bilan bog'liq muammolarni internetga chiqarmasligini iltimos qilganida deyapti. Qog'oz salfetkaga 10,000 AQSh dollarini yozib ko'rsatib, shu pulni olib kelsa, video roliklarni internetga chiqarmasligini, o'zining avtomashinasida birga ketayotgan vaqtida ma'lum qilganligini, bu holatni Turdiyevga ham aytganligini, Turdiyev bunga buncha pulni bera olmasligini aytib ketmoqchi bo'lganida, Turdiyevni Sattori bilan gaplashishga undaganligi haqidagi ko'rsatuvlar. Bu yuzlashtirishda ham o'sha Poyonov Hasan Sattori bilan yuzlashtirganda 10,000 dollar mendan so'rading deb aytdi. Qolaversa bunga Turdiyev O'tkir ham ushbu holatni tasdiqlab ko'rsatuvini beryapti. Bundan tashqari guvoh Mashrabovning 2020 yil 1-3 dekabr kunlari Sattori menga o'zining 90lik 644-0001 telefon raqamidan qo'ng'iroq qilib, O'tkir akaga telefon qilayotganini, lekin uning telefonini ko'tarmayotganini aytdi. Men shundan so'ng o'zimning 93lik 077-12-13 raqamidan O'tkir akaning 91lik 910-07-77 raqamiga qo'ng'iroq qilib, Otabek Sattori sizga telefon qilayotgan ekan, ko'tarmayotgan ekansiz dedim. O'tkir aka shunda hozir qaytib chiqaman deb, shundan keyin Sattoriga telefon qildi. Men birozdan keyin Sattori O'tkir akaga telefon qilib nima deganini bilish maqsadida O'tkir akaga telefon qildi. Shunda O'tkir aka menga Sattorining unga kattangning ataganini o'zi olib kelsin deb aytayotganini ma'lum qildi va men unga bunaqa men unga boshliqqa buni ayting dedim. O'tkir aka mayli ko'ramiz dedi, lekin boshliqqa bu haqda aytmagan, aytgan aytmaganini bilmayman dedi. Ertasi kuni, ya'ni 20-yil
4 dekabr kuni Sattoriy menga o'zining 90lik 644-0001 raqamidan telefon qildi. Suhbatimiz jarayonida boshlig'imizning yaxshi odam emasligini, ya'ni Sattoriy tomonidan aytilgan gaplarni aytyapti. Boshlig'imizning yaxshi odam emasligini, buni odamlardan eshitayotganimni, men unga boshlig'imizning shaxsiy hayotiga aralashmasligimni, lekin yaxshi odam deb bilishimni aytdim deyapti. Shundan so'ng Sattoriyning telegramiga iltimos, murojaatni chiqarishdan oldin murojaatni bizga tashlab bering. Biz soha mutaxassislarga murojaatda ko'rsatilgan kamchiliklarni bartaraf etishga harakat qilamiz deb xabar yuborib, video roliklarni tayyorlamasligini, boshlig'imizning yaxshi inson ekanligini yozdim deb. Telegramda ham ushbu nimalar ko'zdan kechirilib, jinoyat ishiga tikilgan. Ushbu zarbchilar. Keyin yozdim deyapti. Otabek Sattoriy shundan menga deyapti. O'zining telegramida mening telegramimga boshlig'ing atagani olib kelsin degan javob yozdi deyapti. Telegramda bu yozuv ham turibdi. Hozir jinoyatchidan oldim. Men uning ushbu xabaridan keyin kechki payt O'tkir akaning xonasiga kirib, unga Sattoriyning boshlig'ing aytganini olib kelsin deb aytayotganini ma'lum qildim. O'tkir aka menga ham shunday deb aytgan dedi. Men shundan keyin boshlig'im Eshpolatovga bu haqda ma'lum qilib, Sattoriy kelgusida video rolik tayyorlamaslik uchun atagani o'zi olib kelsin deb aytayotganini ma'lum qildim va Sattoriy bilan Telegramdagi yozishmani ko'rsatdim Eshpolatov to'laganiga. To'ra Eshpolatov Sattoriyga hech narsa bermasligini, beradigan pulimiz ham yo'qligini, agar xohlasa murojaatlarni chiqaraverishligini, uning har bir murojaatiga qonuniy rasmiy tarzda munosabat bildirib borishganligi haqidagi ko'rsatuv bilan isbotlangan, ya'ni bu Mashrabovni ko'rsatuv. Shuningdek, guvoh Mashrabov tomonidan o'tgan safar taqdim etilgan hujjatlarni va telefonni ko'zdan kechirilganda Mashrabov tomonidan Sattoriyning Telegram adresiga iltimos murojaatni chiqarishdan boyagi ko'rsatuvlar boshlig'imiz yaxshi inson deb aytganda boshlig'ing atagani olib kelgan deb yozuvlar aks etgan. Bu ko'zdan kechirilganda screenshot qilib jinoyatchiga taqdim qilingan. Endi o'tgan safar haqiqatan ham himoyachimiz Umid aka aytib o'tdilar, bu aynan Sattoriydan kelganligini isbotlovchi nimalar yo'q, ID kartalari shundan kelganligini isbotlab bo'lmaydilar deb aytdi. Lekin biz telefonni ko'zdan kechirganimizda Telegramda o'zlaringiz xabaringiz bor. Mana bu yerda rasmi bo'ladi, ismi bo'ladi, mana bu yerda raqamlar. Sattoriy Otabekni telefonni screenshot qilib ko'rganimizda mana 90lik 644-0001 nomeri mana shu yerda turibdi. To'g'ri, bu tepasini o'zgartirib kimdir rasm qo'yib qo'yishi mumkin, lekin nomerni hech kim o'zgartira olmaydi. Sattoriy Otabek 0001 nomerni men o'zim ishlataman deb tergovdagi ko'rsatuvda ham aytgan, keyin qarindoshlari ham shu nomerni ishlatadi deb aytgan. Bu nomerni o'zgartirib bo'lmaydi. Boshqa narsani o'zgartirib bo'lgan deyapti. Bundan tashqari, aynan shu yerda yozgan ID kartasining nomeri ham hozir muzokaramda yo'q, lekin jinoyatchi hujjatlarida turibdi. ID kartasining nomeri ham darajaga yozib qolganda. Ishq bilan yurgan odam sirtida dunyoni ko'tarib yura oladi, ammo degan yozuv bor. Agar Sattoriy bilan kim yozishmalar amalga oshirgan bo'lsa, ushbu nima so'z jumlalar turibdi. Bundan tashqari, guvoh Mashrabov tomonidan sud tergovi davomida taqdim etilgan qo'shimcha ilova hujjatlar bilan o'z isbotini topgan. Buni o'tgan safar ta'kid qildim. Endi 4-epizod jinoyat ish qo'zg'atilishiga va internet tarmog'ida keng muhokamalarga sabab bo'lgan Chinora Gulbaraka MCJ rahbari, tadbirkor To'rayev lochimdan, ya'ni bozorqomdan bozorda yarmarka tashkil etilmaganligi va bozordagi boshqa salbiy kamchiliklarni qo'l telefoniga video tasvirga olib, internet ijtimoiy tarmog'iga tarqatib yuborishini aytib, undan tovlamachilik yo'li bilan bir dona sotilish narxi 5 40 000 so'm bo'lgan Vivo X50 rusumli qo'l telefon apparati olinganlik epizodi bo'yicha muzokara qilsak. Endi bu epizod bo'yicha ikkita holat aytildi. Men sovg'a sifatida olganman deb bir marta aytildi. Jinoyat dastlab tergovda ham sud tergovda ham aytdi. Keyin yana bir ko'rsatuv aytdi. Men bozordagi o'sha payt telefonimni sindirganim uchun menga yetkazilgan zarar sifatida ushbu telefonni olganman, Vivo X50 dedi. Endi shularni ko'rsatuvlarni jinoyat hujjatlari bilan keltirilgan dalillar bilan bir solishtirib ko'rsak. Sattoriydan tadbir vaqtida To'rayevdan Vivo X50 qo'l telefon apparatini olish so'raganda sovg'a sifatini olganini bayon qilgan. Ya'ni ushlangan vaqtida nima uchun oldingiz bu telefonni desa, sovg'a deb oldim degan. Bu ko'rsatuvni sud tergovi davomida davlat tomonidan keltirilgan vajlar bilan asoslab o'tgan safar. Oldingi safarga nimalar? Endi davlat nima deyapti? Davlat sud tergovi vaqtida so'roq qilinganda hamma bu yerda video zapisda turibdi. Haqiqatan ham deyapti. 28 yanvar 2021 yilda Sattoriy bilan Sherobod tuman hokimiyat binosida o'zining xizmat xonasida
Sattoriyga erta indin Toshkent shahriga ketishini ma'lum qilib, fevral oyining 15-chi sanalarida kelishini aytganida, Sattoriy unga 15-chi fevralda kela olmasligini 2021 yilda o'sha kuni tug'ilgan kuni ekanligini ma'lum qilgani uchun bo'lmasa unga 14-chi fevral 2021 yilda telefon, ya'ni qo'ng'iroq qil, zvan qil degan ma'noda gapirganini mana yerda aytib o'tdi. Bu yerda aytayapti, menga mayli o'sha kuni telefon qil menga deyapti, 14-chi fevral kuni. Senga uni telefon olib beraman, sovg'a qilaman degan ko'rsatuvni aytmayapti. Aynan o'sha savolni qayta-qayta berganimizda ham Davlatov aytayapti, men unga tug'ilgan kunida telefon olib beraman, bozordagi kamchiliklarni ko'rsatmasligi va sovg'a beraman deb hech qachon aytmaganman va boshqa shaxsni ham da'vat qilganim yo'q deb Davlatov sud tergovidagi ko'rsatuvlarda aytib o'tdi. Lekin unga keyinchalik, ya'ni ko'rsatuv davom etyapti. Lekin unga Sherobod tumanidagi biror bir salbiy holatni hozir aytdim. Keyin bu holat aytyapti. Sherobod tuman hokimining 3-chi qavatdagi o'zini hokimiyati 3-chi qavatdagi binosidagi bo'lgan gurunga o'sha suhbat jarayonida. Keyin deyapti, u bilan pastga tushyapmiz deyapti. Hovlisiga tushgan vaqtida Effekt uz muxbiri Mehmonov unga 18 dekabr 2000 yilda hokim bo'lgan Otabekning telefoni shikastlanib qolgan, buni bozor qo'mlar hal qilib bermaydimi dedi. Men shunda Otabekning bozorga borgan vaqtimizda bo'ldi, hammasi joyida deb aytgandim-ku. Deb eslab qolgan uchun Sattoriyga o'sha kuni hal bo'ldi degan edingki, o'sha vaqtda telefoningni ishlatib syomka ham qilgan edingki dedi. Shunda Otabek yaqin Mehmonovga qo'ying ketdik, o'zimiz hal qilamiz. Ertaga bozorga yana kelaman. Bozor qo'm qanday qilib telefon olib berganini bilmay qoladi deb aytgan. Bu yerda telefonni asli dalolatchilik qilgan deydi, hozir mehmon bo'lib chiqyapti. Mehmonni nimasidan keyin bu ochgan suhbatidan keyin Sattoriy ma'lum jarayon boshlanib ketyapti. Bundan ko'rishimiz mumkinki, Sattoriyning tadbir vaqtida To'rayevdan Vivo X50 rusumli qo'l telefoni apparatini sovg'a sifatida olgan vaji Davlatovning ko'rsatuvi bilan rad etilgan. Ya'ni sovg'a sifatida aytgan ko'rsatuv ushbu ko'rinishlar rad etilgan. Shuningdek, Sattoriy Vivo X50 rusumli qo'l telefon apparatini 18 dekabr 2020 yilda bozor nazoratchisi Hakimov uning Redmi 5 telefon apparatiga zarar yetkazgani evaziga olganini sud tergovida ma'lum qildi. Endi ushbu holatni ham guvohlarni ko'rsatuvi bilan hozir solishtirib ko'ramiz. U to'g'ri chiqarmi yo'qmi? Vaholanki, guvohlar aytayapti, Davlatov, Allamurodov, Abdulla Xatov, Jamolov, Panjiyevlar dastlabki tergovda va sud tergovida ko'rsatuvda, bu yerga kelib so'roq qilingan. 18 dekabr 2020 yilda Sattoriyga Redmi 5 telefon apparati soz holatda qaytarib bergan. Aynan o'sha telefon bilan o'sha vaqtda viloyat hokimi nomiga o'zini syomka qilgan holda video murojaat yo'llaganligini bayon qilgan. Ya'ni soz holatda video syomka oldi o'sha telefonda, sinmaganini deyapti. O'tgan safar video roliklarni ham qo'yganda, keyin e'tibor berdilaringizmi yo'q, men cho'ntagida olib yurdi, lekin video syomka to'liq ketganini 15 minutlar tepaga suhbat jarayoni ketgan, lekin mana yerda video syomka kelayotgan holatni bu sud jarayonida ham ko'rdim. Shuningdek, Sattoriydan telefon apparati buzilgan bo'lsa, qaysi ustada tuzatganini so'raganda, o'zi telefonini tuzatganini, telefonning ekranini esa ancha oldin sotib olganligini bildirgan. Lekin oldinroq mana bu yerda o'zim tuzatdim deyapti, lekin bir ikkita protsess oldida bitta ustamiz paydo bo'lib qoldi qayerdandir. Telefonni sozlaganman degan ustani chaqirishini so'rab iltimosnoma kiritildi, endi sudlar hay'at tomonidan rad qilindi. Lekin bu yerda aytyapti, men o'zim tuzatganman deyapti. Telefonning ekranini esa ancha oldin sotib olganman deyapti. Demak, tadbir telefonda ekran, agar bu gaplarga ishonadigan bo'lsak, Sattoriyga shu gapga ishonadigan bo'lsak, telefon ekrani ancha oldin sotib olingan bo'lsa, telefonning o'zi ham tadbir bo'lishidan ancha oldin buzilgan degan xulosani keltirib chiqarmoqda. Yuqoridagi dalillar majmui Sattoriyning Redmi 5 apparati buzilganligi uchun Vivo X50 telefon apparati olgani haqida vaji endi ayblov tomonidan ushbu holatdan kelishmadi. Shuningdek, jinoyat ishida to'plangan hujjatlarga ko'ra, Redmi 5 telefon apparati so'nggi marta 2018 yilda sotuvda bo'lganligi aniqlangan. Bu haqda bozor ma'muriyatining ma'lumoti bor, boshqa bozor ma'muriyati. Agar ushbu telefon apparati 2 yil davomida ishlatilgan bo'lsa, bugungi kunda bozor qiymatida Redmi 5 ni hamma biladi. Agar ko'chada oladigan bo'lsa, rabochi telefonni 500 mingdan ziyod bo'lmasa kerak. Qolaversa, ekspertiza xulosasi deb eskirish protsenti 40% deb aytdi, 700 mingdan ziyodroqqa baholandi o'sha telefon.
Endi qarang, 2018-yil sotuvda muomalada yo'q bo'lgan ishchi holatdagi Redmi 5 telefoni apparati o'rniga, ya'ni 700 ming so'mlik telefon o'rniga 5 million 100 ming so'mlik Vivo X50 rusumli telefon apparatini talab qilish holatini nafaqat sudlov hay'ati, balki protsessda qatnashayotgan boshqa ommaviy axborot vositalari vakillari, blogerlar ham ijobiy holat deb topmasa kerak. 700 ming so'mlik telefonga 5 million so'mlik telefon olib beraman deb aytish imkon. Sudlov hay'ati ushbu holatga ham alohida e'tibor berishini so'raydi. Bundan tashqari, endi bu holat biz ayblov tomon zarar bo'yicha, zarar uchun yetkazgan zarar uchun oldim degan nimasiga ham keltirgan vajlariga ham tanqidiy baho berishingizni u sudlov hay'ati masalasiga kirganda shu holatga e'tibor berishingizni so'raymiz. Bularning aybi quyidagi yana dalillar bilan isbotini topgan deb hisoblayman. Jumladan To'rayevning Sattoriy tomonidan bozorda yarmarka tashkil etilmaganligi va boshqa kamchiliklarni internetda oshkor etmasligi evaziga 5 million 100 ming so'mlik Vivo X50 rusumli telefon apparat talab qilganligi. Shu sababli huquq muhofaza qiluvchi organlarga o'z ixtiyori bilan ariza bilan murojaat qilganligi. Ariza yuzasidan tezkor tadbir tashkillashtirilib, Sattoriy telefon apparatini olgan vaqtda organ xodimlari tomonidan ushlanganligi haqida ko'rsatilgan. Endi bu yerda aytdi, 16-oktyabrda prezident selektorida narx-navoni hozirgi ko'rsatuvda ham agar e'tibor bergan bo'lsangiz, departament tomonidan arzonlashtirilgan yarmarka tashkil qilish kerak edi degan topshiriqni ijrosini nazorat qilish o'rganish uchun bordik. Hammalar departament bilan yarmarka tashkil qilish kerak, lekin bizlar 16-oktyabrdagi video selektor bayonnomasini olganimizda departamentga hech qanaqa yarmarka tashkil qilish bo'yicha topshiriq berilmagan, balki bozordagi narx-navoni qimmatlashib ketishini oldini olish bo'yicha nazorat tezkor tadbirlar o'tkazib turish haqida topshiriq berilgan va har 15 kunda bu holat bo'yicha axborot berib turishib so'ralgan. Yarmarka haqida hech qanaqa gap so'z yo'q edi. Endi hozir zapisda ko'rgan bo'lsangiz, deb aytayapti. Departament sizga deyapti, bozor tashkil qilib, arzon nimalarni olib kelib berish kerak, aka. Departament nima uchun bozorga arzon narsani olib kelib beradi? U departament vakolati bu narsa kirmaydi hech qachon. Departament tadbirkorlar bozor qo'mga u yerga tadbirkorlar savdo qiladi. Agar kimni qaysi tadbirkorni zaxirasida oziq-ovqat mahsulotlari bo'lsa, o'shani xalqimizga arzon narxda yetkazib berib, o'sha yerda arzon narxda sotishini qarab nima qilib turadi. Ya'ni departament tezkor qidiruv faoliyati to'g'risida qonunga asosan tezkor tadbirlar yoki boshqa kuzatuv nimalar tezkor harakatlar amalga oshirishi mumkin. Ya'ni tadbirkorlar misol uchun soliqdagi tovarni qanchaga oldi? Misol uchun 1 kilo kartoshkani 1200 so'mga olib, 1.5 ming so'mdan sotayotganlik asosligini nimadan tekshirib, soliq hujjatlariga asosan tekshirib, keladi-da sen mana otchotingni muncha deb olgansan, lekin sotayotganingni muncha qimmat sotayapsan degan ma'noda nazorat tadbir qilib narx-navoni ushlab turish haqida targ'ibot nimasini olib borishi mumkin. Lekin bozorni arzon yarmarka bilan tashkil qilib, uni bozorga olib kelmasdan yeb ketyapti deb aytyapti. Tashkil qilmasdan. Bozorga hech qanday departament uni yeb ketmaydi-ku. Birovni boshqa bir tadbirkorni narsasini o'ziga olib ketmaydi-ku. Bu holat bo'yicha hali biron marta jinoyat ishi ham bo'lmagan. Bir departament xodimi jinoyat javobgar yoki ma'muriy javobgarlikka tortilgan holat bo'yicha bizda ma'lumotlar mavjud emasligi aniqlandi. Keyingisi, bundan tashqari ushbu epizod bo'yicha 30 yanvar 2021-yilgi tadbirda qatnashgan xolislar Yuldashev, Hamroqulov, Abdumurodov, Ma'murjonov, Hamroqulovlarning ko'rsatuvlari va tushuntirishlari bilan. Yana keyin bitta narsani aytyapti, hozir zapisda e'tibor bergan bo'lsangiz. Aka deyapti, bu nimani telefonni olgandan keyin. Telefon olish jarayoniga ham qanaqa telefon ishlatasiz desa, Vivo 40 ishlataman deyapti. Endi u Vivo 40 ishlatishimni endi qaysi maqsadni ko'zlagan bilmayman. Vivo 40 ishlatsam Vivo 50 da olishim osonroq bo'ladi degan ma'noda bu gapni aytganmi? Sattoriyda muzokara so'zida o'zi izoh bersa kerak. Keyin nimaga tadbirkorga aytyapti? Aka deyapti, mana sensorli tele nimalarni olganmisiz, chipta nimalarni olganmisiz deyapti. Yaqinda shu bo'yicha sizni bosadi deyapti. Bosadi degan u qanday tushunishimiz kerak? U bosadi, bu bo'layotgan hujumni Otabek Sattoriy qayerdan biladi? Kim uni bosadi? Kim qaysi kim ataka qiladi? Yana aytyapti, sizga parkovkani qilmaganingiz uchun bu bo'yicha sizga ataka ketadi. Men dedi, yaqinlarimga bu narsani aytaman dedi. Yaqinlarimga
aytaman degan o'zi birinchi marta gaplashyapti. Qanaqasiga yaqin bo'lib qoladi To'rayevlar uchun. Ataka ketyapti. U qaysidir fitnani qayerdan oldindan biladi. Bu holatlarga zapslarda ko'rdilaringiz, o'zlaringiz ham mustaqil baho berishlaringiz mumkin. Bundan tashqari ovoz yozib olish moslamasini berish, qaytib olish haqidagi, buyum va narsalarga kimyoviy ishlov berish haqidagi, voqea joyini ko'zdan kechirish va ashyoviy dalil olish haqida bayonnoma va ilova fotosuratlar bor. Endi hozir blogerlarimiz jinoyatchi hozir yonida yo'q. Endi holat yuzasidan men to'laqonli aytib o'tib ketyapman. Holat yarmini eshityapsizlar, yarmini eshitmayapsizlar, lekin jinoyat hujjatlarini ko'zdan kechirish qilmayapsizlar. Men shuning uchun gapirib ketyapman. Jabrlanuvchi To'rayevning arizasi, Sattoriy bilan To'rayev o'rtasida Telegram ijtimoiy tarmog'ida o'tkazilgan yozishmalar, Sattoriy bilan To'rayev o'rtasida o'tkazilgan ovozli yozuvlar va suhbat matni stenogramma qilingan bayonnomalar bilan o'z isbotini topgan deb hisoblaymiz. Ushbu epizod bo'yicha. Endi keyingi epizod bo'yicha to'xtaladigan bo'lsak, ayblovga ko'ra Sattoriy fuqaro Ahmedova Mastonaga nisbatan ommaviy axborot vositalari orqali sharmanda qiluvchi uydirmalarni tarqatish, ya'ni tuhmat qilish maqsadida 9 iyul 2020 yilda Termiz shahrida joylashgan Respublika ixtisoslashtirilgan onkologiya va radiologiya ilmiy amaliy tibbiyot markazi Surxondaryo filiali hududiga borib, fuqaro Ahmedova bilan ilgaridan ziddiyati bo'lgan fuqaro Ravshana Sadoqat bilan uchrashib, Ahmedovani sharmanda qiluvchi asossiz ma'lumotlar to'plab, uning tibbiyot markaziga o'zining egallab turgan lavozimidan tashqari qo'shimcha ish o'rniga egallik qilib, oylik maoshi olib ishlab kelayotganligi, ishga noqonuniy ravishda qayta tiklanganligi, Termiz shahridagi onkologiya dispanseri Abdulkadirining korrupsion o'yinlarini shifokor fosh qildi, rukni ostida videorolik tayyorlab, ushbu ma'lumotlarga ishlov berib, moddiy manfaat evaziga o'zining internetda, YouTube va boshqa ijtimoiy tarmoqlarda tarqatib yuborganlikda ayblangan. Endi bu yerda tuhmat bilan 139 modda 3 qismi bilan ayblov e'lon qilingan nima bo'yicha? Korrupsion o'yinlarni fosh qildi deyapti. Korrupsion o'yinlari bo'yicha mana o'tgan safar guvohimizni so'radik O'taganova. O'taganova aytdiki, bizlar prokuraturaga murojaat qildik, lekin prokuratura hech qanday tekshirmadi deb aytyapti. Prokuratura tekshirmagan bo'lsa, o'zi nimaga borib tushuntirish bergan? Mana qaror qabul qilingan, o'shanda O'taganovani ham tushuntirish xati mavjud qarorda. Tekshirmagan bo'lsa qaror qabul qilinmasdi bu. O'zini tushuntirish xati ham bor. Qanday yolg'on ko'rsatuv berdi? Ayblov tomoni shu sulh hayotidan ushbu holatga ham baho berishni so'raymiz. Prokuratura haqiqatdan ham Qahhorovning murojaati yuzasidan to'plangan hujjatlar bo'yicha bu yerda aytgan Ahmedov va Masona ishga kirmoqchi bo'lgan xodimdan pul oldi degan ma'noda murojaat qilgan. Kadrim meni pul oldi dedi. Lekin dalillar yetarli bo'lmaganligi sababli, maqbul dalillar yetarli bo'lmaganligi sababli jinoyat ishi qo'zg'atish rad qilingan. 2019 yil 11 yanvar tekshirish o'tkazilgan. Mana qaror qo'limizda turibdi. Bundan tashqari nimaga O'taganovga savol berdik. Sizga xo'p bir necha yillardan beri murojaat qilib kelyapsiz. Murojaatingiz natijasi bo'yicha nafaqat prokuraturada tekshirish olib borildi. Davlat xavfsizlik xizmatida ham bu haqiqatdan norozilik ko'payganligi sababli xavfsizlik xizmati xodimi va viloyat prokuraturasi xodimi 2018 yilda borib yig'ilish o'tkazgan. Yig'ilish protokoli agar o'sha onkologiya bolnitsasida bo'lsa, o'sha turibdi, bu prokuraturada ham saqlanyapti. Unda hammasi nima uchun nizo kelib chiqayotgan sabablar muhokama qilingan. Kelgusida muhokama qilinib, hamma o'sha yerda bir-birining yozishmaslik, boshqa qilmaslik, tortishmaslik holati bo'yicha hech kim e'tiroz bildirmagan. O'sha yerda yakunlangan, nuqta qo'yilgan. Lekin chiqib ketgandan keyin yana mamlaqa murojaat davom etgan. 18 yildagi narsa 2019 yil jinoyat ishi qo'zg'atilishi rad qilingan. Ahmedova endi noqonuniy ishga tiklandi deb nima qilyapti? Tuhmat qilinyapti deyapti. Lekin Ahmedova Masona haqiqatdan ishdan bo'shatilgan. Ishdan bo'shatilgandir, lekin fuqarolik sudiga murojaat qilib, qonuniy tartibda sud qaroriga asosan ishga tiklangan. U noqonuniy tiklangan holati mana bizda hozir sudda qarori ham turibdi. Hal qiluv qarori 2018 yil 14 dekabrda qonuniy sud qarori bilan tiklangan. Noqonuniy emas. Ushbu sud qarori kassatsiya sudlov hay'atida ko'rilib, birinchi bosqich sudining qarori o'z kuchida qolgan. Bundan tashqari kadr tomonidan Ahmedova tomonidan noqonuniy stavkalarni o'ziga olib ishlab kelayotgan holat yuzasidan
Mana bandlik boshqarmasi bitta tekshirish o'tkazgan. Adliya bo'limi Termiz shahar va Termiz shahar bandlikka ko'maklashish markazi mustaqil tekshirish o'tkazganda uni harakatida ma'muriy, ya'ni mehnatga oid qonunbuzilish holatlari yo'qligi sababli javob xatlari berilgan. Tekshirilmagan degan vajlar mana shuncha idoralar tomonidan tekshirilgan, javob xatlari berilgan. Ya'ni bu holat bo'yicha ham Ahmedovaga tuhmatdan iborat epizod to'g'ri qo'yilgan. CD disklar suhbat jarayoni yozib olingan ishda rad etib bo'lmas dalillar bilan isbotlab turibdi. Bundan tashqari hozir bizlar o'sha zapisda eshitganimiz yo'q. Sattori Otabek bilan Ahmedova Mastonov o'rtasida so'zlashuv yozib olingan. So'zlashuv yozib olinganda Ahmedov aytayapti: "Otabek aka, nima uchun bir taraflama ko'rdingiz uni, nimani? Ravshanovaning murojaatini nimaga bizdan keyin biron so'ramadingiz, ikki taraflama ko'rmadingiz?" deb aytganda, "Opa, men xizmat haqimda olganman, hammasiga u javob beradi" deb so'zlashuvda qop ketgan. U zaps turibdi. Xolasizlaring uni eshitib ko'rishlaringiz mumkin. Xizmat haqqi, xo'p, mayli, xizmat haqqi olish mumkin. Xizmat ko'rsatgani evaziga. Lekin, masalan, biror kishini murojaatini xizmat haqqi olyapsiz. Keyin ertaga o'sha murojaatni sizni xolisona shaffof tekshirishingizga kim garantiya beradi? Hech kim kafolat bera olmaydi, sababi siz bitta tarafdan pulini olib turibsiz-da, ikkinchi tarafga qarata nima nizo qilyapsiz? Qanday bo'lmasa endi yegan og'iz uyalar degan odamda nima bo'ladi? Bu taraflama bir taraflama ko'rib qolishiga sababchi bo'ladi. Ha, bu opa aytyapti, nimaga ikki taraflama ko'rmadiz? Bizni ham vajlarimizni eshitsangiz bo'lardi-ku, deyapti. Men xizmat haqimni olganman, deyapti. Ushbu holatda ham Sattoriyning aybsizligi haqida vajlar bilan kelishmadi. Jinoyat kodeksining 139 moddasi 3 qismi A bandi bilan ayblov to'g'ri qo'yilgan deb hisoblaymiz. Keyin dastlabki tergov organ tomonidan fuqarolar Xudoyqulov, Kucharov va Xursanovlardan gaz balonlarini o'lchaydigan tarozi yo'qligi yoki tuman bo'limi chilangar ta'minotsiz yurgan holatlarini nima qilib videorolikka joylashtirgan. Videorolik haqiqatan ham to'g'ri ma'noda ochib berilgan, fuqarolarga qaysir ma'noda yaxshi, qaysir ma'noda huquqiy ma'noda oshirish maqsadida qilib berilgan. Endi bu holat bo'yicha Xudoyqulov, Kucharov, Xursanov aytayapti, bizdan buni chiqarmasligi evaziga bizdan pul talab qildi, deyapti. $200, $200 nima bitta holatda 1.5 million so'm talab qildi, deyapti. Dastlab tergov organ tomonidan ayblov qo'yib berilgan, lekin hozir sud tergovi davomida ushbu holatlarni ko'rganimizda faqatgina jabrlanuvchilarning ko'rsatuvidan iborat bo'lib qolganda ushbu epizod. Masalan, Xudoyqulov haqiqatan mendan ariza olib beryapti, pul talab qildi, deyapti. Kucharov ham, Xursanov ham so'rovida ham mendan pul talab qildi deb aytyapti. Yuzlashtirishida ham mendan pul talab qildi deb aytyapti. Hammasi bularni ko'rsatuvidan kelib chiqyapti. Ya'ni ular vajlarini boshqa odamlar tasdiqlab bermayapti-da. Hatto Xudoyqulovning sherigi bor edi, Salimov meningcha adashmasam, u ham yonida turganda ham so'roq qilsak, pulni eshitdingmi desam yo'q edi. Demak, ushbu holatlar obyektiv dalillardan tasdiqlanmaganligi sababli Jinoyat protsessual kodeksining 23 moddasi 3 qismiga asosan ayblov epizodidan chiqarishingizni so'raymiz. Chunki Jinoyat protsessual kodeksining 23 moddasi 3 qismiga asosan aybdorlikka oid barcha shubhalar basharti ularni bartaraf etish imkoniyati tugagan bo'lsa, gumon qilinuvchi ayblanuvchi va sudlanuvchining foydasiga hal qilish lozimligi ko'rsatilgan. Endi bularda biz ayblov tomoni e'tiroz bildirmaydi, uni yolg'on gapiryapsan degan ma'noda biz unga aytolmaymiz, lekin yetarli dalil bilan uni ayblash uchun asos yetarli emas deb hisoblaymiz. Sud tergovi davomida endi hech qaysi Sattoriy, hech qaysi nimani holatni aybiga ham bo'yniga olmas, zararlar ham qoplanadi. Shu sababli biz ayblov tomonini yengillashtiruvchi holatlarni shuningdek mavjud emas deb jazo tayinlashni sudlov hay'atidan so'raymiz. Va yuqoridagilarga ko'ra O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 33 moddasi 2 qismi talablariga asosan Sattoriy Otabek Abdumannonzodani Jinoyat kodeksining 163-65 moddasi 3 qismi A bandi va 139 modda 3 qismi AG bandlari bilan aybdor deb topishingizni,
Jinoyat kodeksining 165-moddasi 3-qismi A bandi bilan 10 yil muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlanishingizni. Jinoyat kodeksining 139-moddasi 3-qismi AG bandlari bilan 2 yil muddatga ozodlikni cheklash jazosi tayinlanishingizni. Sattoriy Otabekka nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 59-61-moddasi tartibida tayinlangan jazolar qisman qo'shish yo'li bilan 11 yil muddatga ozodlikdan mahrum etish jazosi tayinlanishingizni. Tayinlangan jazoni Otabek Sattoriy Jinoyat protsessual kodeksining 221-moddasi tartibida ushlangan kundan, ya'ni 30 yanvar 2021-yildan hisoblashingizni, jazoni umumiy tartibli koloniyalarda o'tashni belgilashingizni, Sattoriyga nisbatan qo'llanilgan qamoqqa olish tarzidagi ehtiyot chorasini o'zgarishsiz qoldirishingizni, Sattoriy bilan Shopulatov o'rtasida Termiz shahri Istiqlol ko'chasidagi yangi qurilgan 6-chi uylardagi 2-chi qavatidan bitta 2 xonali 42-chi uy va bitta 3 xonali 44-chi xonadonlar yuzasidan 2020 yil 2 iyulda tuzilgan oldi sotish shartnomasini Fuqarolik kodeksining 123-chi moddasi tartibida va Jinoyat protsessual kodeksining 276-chi moddasi tartibida haqiqiy emas deb topishingizni va bekor qilishingizni, ushbu uy joyini Shopulatovning o'ziga qaytarish haqida hukmda bayon etishingizni. Jabrlanuvchi Shopulatov, Narbayeva, Ahmedova va Turdiyevlarga o'zlariga yetkazgan moddiy va ma'naviy zararni undirish yuzasidan fuqarolik tartibida sudga murojaat qilish huquqi borligini tushuntirishingizni. Ish bo'yicha ashyoviy dalil sifatida olingan Redmi 5 markali telefon apparatini Sattoriyning turmush o'rtog'i Jabborovaga qaytarishingizni. Ish bo'yicha ashyoviy dalil sifatida olingan Vivo X50 markali telefon apparatini jabrlanuvchi To'rayevga qaytarishingizni. Ish bo'yicha ashyoviy dalil sifatida olingan DVD va CD disklarni jinoyat ish hujjatlari bilan birgalikda saqlashingizni, jinoyatning sabablari va uning sodir etilishiga imkon bergan shart-sharoitlarni bartaraf etishga qaratilgan choralarni ko'rish uchun Axborot ommaviy kommunikatsiyalar agentligi hududiy boshqarmasiga xususiy ajrim yuborishingizni so'raymiz. Rahmat. Rahmat, o'tiring. Sherobotmi sudi? Eshitilyaptimi? Surxondaryo viloyati sudi. Surxondaryo viloyati sudi. Eshitilyapti. Marhamat, jabrlanuvchilar. Jinoyat protsessual kodeksi 449-moddasi talabi bo'yicha sud hay'ati muzokara uchun so'z beradi. Mana ikki oydan beri sud davom etyapti. Menga bo'lgan mana bu birga men o'zimni ko'rgazmanda albatta qolaman. Menga bo'lgan tuhmatdir bu. Shu o'z tuhmat ekanligi mana o'zini aksini topdi. Yana ham men bu tuhmat deb bilaman. Otabek Sattoriyni menga bo'lgan chiqargan o'sha roliklari hammasi bu yuqori tashkilotlar tomonidan 2 yil davomida tekshirilgan edi. Bu menga nisbatan tuhmat ekanligi o'z aksini topib turibdi. O'z isbotini topib turibdi. Masalan, bu onkologiyada 260-ta xodim faoliyat ko'rsatadi. Bu kishi 2 ta ayol bilan chegaralanib qoldiradi, xolos. Lekin borib, masalan, 200-ta odam bilan suhbatlashmadi. Men shu o'zimni bergan ko'rgazmalarimdan qolaman, Otabek Sattoriyga nisbatan qonun oldida jazo berishingizni so'rayman. Norbayeva Nasiba Tashnamirovna, marhamat. Sud hay'ati sizga muzokara uchun so'z beradi. Assalomu alaykum. Marhamat, assalomu alaykum. Men Otabek Sattoriyga nisbatan qonuniy chora ko'rishingizni so'rayman. Hozir men to'liq eshitmay qoldim, prokurorning muzokarasini qaysidir qismini olib tashlash kerak dedimi shekilli. Men o'sha haqorat va tuhmat bo'yicha ikkalasi bo'yicha ham qonuniy jazo berishingizni so'rayman. Ko'charov To'xtamish. Jabrlanuvchi Ko'charov To'xtamish Nurullayevich. Marhamat, sud hay'ati sizga muzokara uchun so'z beradi. Qonuniy chora ko'rishni so'raymiz. Rahmat. Marhamat, Turdiyev O'tkir Sodiqjonovich.
jabrlanuvchi Turdiyev O'tkir Sodiqjonovich sud hay'atiga muzokara uchun so'z beradi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Ko'rsatmamda qolaman. Qonuniy chora ko'rishni so'raymiz. Xudoy qo'lib Ashur Jabborovich. Assalomu alaykum, hurmatli sudya. Shu qonuniy chora ko'rishni so'raymiz. Rahmat, Surxondaryo viloyati sudida boshqa jabrlanuvchilar ishtirok etishmayaptimi? Marhamat, sud masida ishtirok etadigan jabrlanuvchi Shapolatov To'lqin Xoltojiyevich. Sud hay'ati sizga muzokara uchun so'z beradi. O'tiring, bo'ysinga deb qo'ysangiz. Assalomu alaykum. Marhamat, sudyaning prokurorning hamma qo'lboyga aytganlarini qanoatlantirishni so'rayman. Faqatgina meni tomonimizga yo'llab olib qo'ygan uyini menga qaytarib berishingizni so'rayman. Men to'lovga pulni qaytarib beraman. O'sha bag'i surgan shartnomani bekor qilib, pulni qaytarib beraman. 234 ming pulni qaytarib beraman. Va keyin boshqa hammani olib, belgilangan tarzda qamoqda bo'ladigan tarzda jazo berishingizni so'rayman. Rahmat. Sherobod tuman sudi eshitilyaptimi? Fuqarolik ishlari bo'yicha Sherobod tumanlari orasida. Marhamat minbarga keling. Sherobod tuman sudi. Sud jinoyat protsessual kodeksi 249 moddasi talab bo'yicha sud hay'ati muzokara uchun so'z beradi. Marhamat To'rayev ochmalayarmich. Sudlanuvchiga nima da'voingiz bor? Muzokara so'zida bayon qiling. Sudlanuvchiga berganman shu arizasidan. Arzı yazsan ne var mı? Ümeyip tartışırlar ya doğru ne dedi özleri. Böyle ne oldu mu? Doğru maçlıkların işaret boyunca. Cinayet Prasal Kodeks talep boyunca Dasla prokuror sömre cebirlanıcılar sömre sürlanıcını kursatı geçtiladı. Muzakarası. Siz ne muzakarayızdan sonra sürlanıcıya süt hayatı muzakara için söz verişi mümkün. Mahkemat ne var davayız var? Muzakarabını bilirsiniz. Yok beş. Öyleyse boşluğa verirken ayrıca böylece yolu çıkıyor dedim ben. Eğer böyle de olsa bana yengelik bir çizgi vereyim ben. Böyle de ol, madem beni ne gözümden olmaz ki, gözü böyle de olsa geliyor bana da. Marhamat, muzakarayı size aydınlaştırsanız. Sorular üçüge davayız var mı yok mu marhamat? Yo, sudlanuvchini ko'rsatsin mi yoksa o'zimni gaplashib olay sudlanuvchini? To'g'ri aytdi Ochin Aliyarovich. Oxirgi marotaba sud hay'atiga muzokarangizda aniqlashtirishingizni so'raydi. Da'voingiz bormi yo'qmi? Ya da'voim bor, da'voim bormagi uchun arzlarni o'zi tiyilmanku. Yaxshi. Demak, keyingi jabrlanuvchimiz jinoyat ishlari bo'yicha Boysun tuman sudiga borish kerak, masofa uzoqligi sababli 30 daqiqa tanaffus e'lon qilamiz. 30 daqiqadan so'ng sud masini shu tarkibda davom ettiramiz. Tanaffus.